Houston, biz Oyga yetib keldik. Sizlarni birinchilardan bo'lib Oyga qadam qo'yganingiz bilan tabriklayman. Biz buni uddaladik. Ha. Amerikaliklar doim birinchi. Menimcha, biz birinchi emasmiz u. Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sovus qilaman oma. Chapillamay yeb, mol osh ko'rmaganmisan? Men sizga necha marta aytganman, Shakar opam qiling osh qilsangiz deganman. Ye, ana yerdan mehmonlar kelishdi. Oyda biza birinchimizmi desam, o'zbeklar osh yeb o'tiribdi. Ye, Indirjit, Indirjit, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Saturun, akangni qo'liga suv quy. Qani, o'taveramiz a. Assalomu alaykum. Aka, mabodo dofingiz yo'qmi? Sigaret bor. Ya, rais hidida bilib qoladi. Yana nos so'rayapsanmi, qo'yag'i? Bor mollar tayin tozala. Yuring aka, keling. Voy, akalaring skafandirini teshib qo'yishmagin, o'lib qolmasin. Qoyil, lekin biz yillar davomida bu yoqqacha tayinlanib keldik. Siz qalaqib kelib qoldingiz.